Xabaringiz bor, joriy yilning 1-may kuni Sirdaryo viloyatining Sardoba suv ombori o'pirilishi oqibatida Sardoba, Oqoltin, Mirzoobod tumanlaridagi aholi punktlari va ekinlarga zarar yetgan edi. Texnogen falokat oqibatida yuzaga kelgan talofatlarni bartaraf etish ishlari 4 oydan buyon jadal sur'atlarda olib borilmoqda va ushbu ishlarda nafaqat sirdaryoliklar, balki boshqa hududlar aholisi ham ishtirok etishyapti. Dastlabki lavhamiz shu haqida. Bir necha oylar oldin Sardoba suv ombori to'g'onining buzilishi natijasida aynan mana shu hududlarni ham suv toshqini bosgan edi va aytishlaricha aynan mana shu yer suv toshqinining eng yuqori nuqtasi hisoblanar ekan. Ma'lumotlarga qaraganda men turgan joy Sardoba suv omboridan 7,5 km uzoqlikda joylashgan va xuddi mana shu yerdan Sardoba suv ombori ko'rinib turadi. Yurtboshimiz tashabbusi bilan Surxondaryo viloyati hokimligi tomonidan Sirdaryo viloyati Oqoltin tumanida 147 ta xonadonda tiklash va ta'mirlash ishlari olib borilib, Ahillik mahallasida 70 ta xonadon, Navbahor mahallasida 36 ta, Uchton mahallasida 41 ta xonadon barcha sharoitlarga ega holda ta'mirdan chiqarildi. Bu esa aholining ushbu xonadonlarda farovon va baxtli umr guzaronlik qilishlari uchun zamin bo'ladi. Qolaversa, qachonlardir Uchton mahallasi hisoblangan va ayni paytda At-Termiziy mahallasi deb nom olgan hududda Surxondaryo viloyati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan homiylar jalb etilgan holda bolalar yo'l harakati qoidalarini o'rgatish maydonchasi ham barpo etildi. Maydonchaning joyi 80 santimetr chuqurlikdan ko'tarilib, yonidagi futbol maydonchasi bilan bir xil tekislikda bo'ldi. To'ldirish uchun 140 kamazdan oshiq tuproq va 220 kamaz shag'al tosh yotqizildi. 391 metr bardyor qo'yildi. 288 kvadrat metr beton qoplama qo'yildi va 268 metr asfalt qoplandi. 70 kvadrat metr burchatka qilindi. Chim yotqizildi. 100dan ortiq archa ko'chati va gul ekildi. 59 dona yo'l belgisi va 5 dona svetofor o'rnatildi. Yo'l qoidalari bo'yicha banner qo'yildi. Juda qisqa muddatlarda katta shijoatlar bilan bunyod etildi. Ichki ishlar xodimlariga o'z minnatdorchiligimiz mahallamiz nomidan rahmat aytib qolamiz. Mazkur maydonchaning uzunligi 48 metrni, eni esa 18 metrni tashkil qilib, bu yerda insonlarning piyoda yoki avtomashinada harakatlanishlari uchun kerakli bo'lgan barcha qonun va qoidalar, ya'ni harakat ishtirokchilari, piyodalar o'tish yo'lagi, aylanma harakat, tartibga solingan chorraha va kundalik hayotimizda tez-tez uchraydigan barchaga birdek kerakli bo'lgan taqiqlovchi va ogohlantiruvchi yo'l belgilari o'rnatilib, bu orqali bolajonlarning yo'l harakati qoidalariga amal qilish madaniyatlarini shakllantirish, ularning yo'l qoidalaridan boxabar bo'lishlari uchun ushbu qurilgan bolalar maydonchasi ularga katta hissa qo'shadi desak adashmagan bo'lamiz. Mahalla bolalari hozirdanoq ota-onasi va o'qituvchilari hamrohligida ushbu maydonchaga kelishmoqda va ularga Surxondaryo viloyati yo'l harakati xavfsizligi xodimi dastlabki tushuntirish va targ'ibot ishlarini olib bormoqda. Mana biz Sirdaryo viloyati Oqoltin tumani At-Termiziy mahallasida turibmiz. Mana biz o'quvchilar bolalarimizga shunday zo'r sharoitlar qurib berdi yo'l harakati patrul xodimlari. Bundan biz juda ham xursandmiz. O'quvchilarimiz ming bora eshitgandan bir bora ko'rgan afzal dedi. O'zlari ko'rib bilib yo'l harakatini. Shunday yo'lda qanday qoidalarga rioya qilishni o'zlari amal qiladi, xudo xolasa. Biz Surxondaryo viloyat yo'l harakati xavfsizligi xodimlari mana 2 oyga yaqin bo'ldi shu yerga kelib, hasharda ishtirok etyapmiz. Xalqni boshiga tushgan bir og'ir damda ular bilan yelkama-yelka turib, og'irini yengil qilib, ozgina bo'lsa-da hissamizni qo'shganimizdan mamnunmiz. Bundan tashqari yo'l harakati xavfsizligi xodimlari ushbu hududda olib borilayotgan bunyodkorlik ishlari asnosida yangitdan barpo etilayotgan bino va uylarning qurilishida hosil bo'lgan chiqindilarni ushbu hududdan tozalashga va qurilish mahsulotlarini yuk mashinalarda mazkur hududga erkin va xavotirsiz olib kelinishida va Oqoltin tumani suv oqova suv tarmoqlari qurilishida ham jonbozlik ko'rsatib kelgan. Bekzod Qodirov, Xolmat Nematullayev, Sirdaryo viloyati Oqoltin tumanidan zamon informatsion dasturi uchun tayyorlandi.